Rossiya hukumati Usmonli davlatiga nota berdi. Berlin shartnomasida ko'rsatilgan 6 viloyatni Armani yerlari sifatida tan olishini bildirdi. Qayer ekan u viloyatlar? Erzurummi? Vanmi? Bobom Alp Arslan 9 asr avval Malazgirt g'alabasi bilan qo'lga kiritgan yerlar Armani viloyati ekanmi? Afandi, Bobom Alp Arslan Malazgirt sahrosidan kafanini kiyib chiqqan. Endi siz bizga kafan bichmoqchimisiz? Bilib qo'ying, kafanimiz hali ham ustimizda. Bobom Alp Arslandan ortda qolmaymiz. 9 asr davomida turklar yurti bo'lgan bu zaminni o'sha tuproqni ostiga kirmay turib bermaymiz. Bizni tuproqqa ko'mishni istaganlar tuproqqa aylanishini bila turib, bularni bizga aytyapsizmi? Hukmdorim, rus elchisiga topshirganini bir nota olib kelishibdi. Kirsin. Rossiya hukumati uzr so'rashini bildiradi. Biroz avval sizga topshirilgan notaning kuchga ega emasligini va viloyati Sitda Usmonli hududi ekanini takrorlaydi. Endi hamma tushungan bo'lsa kerak. Turk yurtiga cho'zilgan qo'l ertami kechmi uziladi. Chiqinglar.